Yaşasın Belarus deb hayqirishmoqda namoyishchilar. Ular o'z ta'birlaricha soxtalashtirilgan saylovlarga norozilik bildirish uchun kelishgan. Prezident Lukashenkoning 26 yillik boshqaruvidan so'ng bu odamlar mamlakatda o'zgarishlar bo'lishini istashadi. Bir necha oy muqaddam ko'pincha Yevropaning oxirgi diktatorlik deb ataladigan mamlakatda bu kabi namoyishlarni tasavvur ham qilib bo'lmasdi. Tuzum o'zgacha fikrga toqatsiz. Hamma joyda militsiya. Namoyishlarga ko'ra maqsad odamlarni ko'chalarga chiqarmaslik. Ammo qattiqqo'l choralar namoyishlarni to'xtata olmadi. Kuch ishlatishlarga qaramasdan odamlar hanuz ko'chalarda to'planishmoqda. Mening o'g'lim 26 yoshda. Militsiya mashinasini suratga olganim uchun o'g'limni olib ketishdi. O'zimni olishsin edi. O'g'lim qaytmaguncha hech qayerga ketmayman. Prezident Lukashenko zo'ravonliklarda namoyishchilarni ayblab chiqdi. Ular ba'zi joylarda hukumat binolarini bosib olishmoqchi bo'lishdi. Men buni oldindan aytgandim. Agar menga ishonmaganlar bo'lsa, endi ishonadi. Ular bu yerda tartibsizliklarni chiqarishmoqchi, ammo inqilob bo'lmaydi. Saylovlar kuni ovoz berish shoxobchalari tashqarisida katta sondagi odamlar to'planishdi. Ular o'z ovozlari Lukashenko boshqaruviga yakun yasaydi deb umid qilishgan. Ko'pchilik uning uzoq yillik prezidentligi davrida mamlakat taraqqiyotdan ortda qolib ketdi degan fikrda. Kecha muxolifat rahbarlari saylov komissiyasiga shikoyat qilish uchun borishdi. Ular prezident Lukashenkoni o'z mag'lubiyatini tan olishga chaqirishmoqda. Officially Lukashenko has won in Saylovlarda rasman Lukashenko g'alaba qildi. Ammo biz va ko'chadagi fabrikalar va butun Belarusdagi odamlar bilishadiki, u g'alaba qozongani yo'q. Va hozir nazarimda Belarusning yangi tarixidagi eng muhim damlar. Important moment in the history of modern Belarus. Hozirda asosiy savol odamlar oxirigacha turishadimi? Va mamlakatga o'zgarishlar olib kela oladilarmi?